Yes, was very good. It was very good organized also. O'zbek futbol federatsiyasining tashkiliy qismlari, mehmonlarni kutib olish, politsiya bilan ta'minlash, uni nazorat etish, transport bilan ta'minlash, hamma sharoitlar juda ham yaxshi tashkillashtirilgan. Bunga o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Pasport kontroldan, chegaradan o'tayotgan paytda ko'p jamoalar o'zlari vaqtlarni yutqizib qo'yishadi. Milliy jamoa uchun vaqt yutqizish anchagina qimmatga tushishi mumkin. Bu narsa juda ham yaxshi tashkil etilgan. Osonlik bilan juda tez tashkiliy ishlar bajarildi. O'zbek futbol federatsiyasi juda ham tashkiliy qismlarni yaxshi tashkil etishgan. Bunga yana bir marta o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Oh, I can say nothing. It's my first time in Namangan, but what we see is Hozir birinchi marta kelishim sababli halicha hali shaharni ko'rganimcha yo'q, lekin umid qilamanki, juda ham chiroyli shahar bu. Payshanbe is a very important player for our country, for our Payshanbe men uchun juda ham muhim o'yinchi. Ba'zan to'g'ri o'yinda yaxshi o'ynashi, yomon o'ynashi mumkin, lekin uni baribir darajasi men uchun juda ham yuqori daraja degan umiddaman. First of all, I want to say also to everybody welcome, because you are very friendly. Normally I give my hand, so no problem. Hammani o'z We minnatdorchiligimizni are this time very happy to give it, yeah, because respect is also important to media, to everybody. Okay? Okay. Okay? Okay.